Axborot 24 informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Efirda Axborot informatsion dasturi, studiyada Dilshod Bo'riyev. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi O'z arxiv agentligi tomonidan Sirdaryo viloyati arxivlariga press-tur tashkil etildi. Tafsilotlar muxbirimiz Durdona Madiyeva lavhasida. Press-tur davomida Sirdaryo viloyat arxivi hududiy boshqarmasida 2023 yil hamda 2024 yilning o'tgan davrida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida batafsil ma'lumot berildi. Xususan viloyat bo'yicha 2023 yil davomida hujjatlar yig'ma jildlarining 15804 saqlov birligidagi varaqlarni ta'mirlash ishlari olib borilib, rejaning 165% bajarildi. Shuningdek, viloyat bo'yicha 2023 yil davomida 13801 saqlov birligida arxiv hujjatlarini muqovalash va tiklash ishlari olib borilib, rejaning 148% bajarildi. O'z arxiv agentligi axborot xizmati rahbari Anvarjon Aliyev. Sirdaryo viloyatida arxiv ishi va ish yuritish holati bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar va islohotlarni keng jamoatchilikka yetkazish maqsadida jurnalistlar va ommaviy axborot vositalari vakillari, blogerlar uchun press-tur tashkil etilar ekan. Arxivlarimizdagi mavjud hujjatlar, tarixiy hujjatlar, jumladan mana Sirdaryo viloyat davlat arxivlarida 1917 yildan boshlab noyob hududni tarixini aks ettiruvchi ijtimoiy, siyosiy, ilmiy, madaniy hayotini ko'rsatib beradigan noyob arxiv hujjatlari mavjud bo'lib, mana shu hujjatlar to'g'risida ma'lumotlarni yetkazish va mana shu arxivlarimizda bugun zamonaviy texnologiyalarni joriy etilishi, bu yerda arxiv hujjatlarini saqlanish uchun yaratilgan zarur shart-sharoitlar, mobil javonlar bilan jihozlanishi, hujjatlarni iqlim, namlik, harorat me'yorlariga amal qilinishi va milliy arxiv fondimiz bo'lgan hujjatlarni saqlanishi va ular raqamlashtirish holati, elektron tizimlarga kiritish, elektron tizimlardan foydalanish masalalari, aholi uchun ko'rsatilayotgan onlayn xizmatlarni salmog'i va ularni aholi uchun yaratilayotgan qulayliklari to'g'risida jurnalistlarga ma'lumotlar berildi va o'ylaymizki, mana shu orqali arxiv hujjatlariga jamoatchilikni yaxshi munosabati yanada shakllanadi. Arxiv hujjatlarini o'rganish, ular ustida tadqiqot qilish, olimlar, tadqiqotchilar, yoshlar, talabalar tomonidan keng qamrovi tashkil etiladi. Chunki bugungi kun arxivlarimizda o'quv zallarimiz faoliyat ko'rsatdi. Mana shu o'quv zallarida bepul kirib, hujjatlardan foydalanish amaliyoti bor va bu yerda ham o'quv zallarida kompyuterlar bilan jihozlangan va foydalanuvchilar uchun shart-sharoitlar yaratish o'laroq ular noutbuk bilan, netbook bilan, diktofonlar bilan kirishlari, arxiv hujjatlaridan bepul foydalanishlari va ushbu asosida xalqimizni, davlatimizni tarixini o'rganib, uni keng jamoatchilikka yetkazishda ular ham o'zlarini, hissalarini qo'shishlari mumkin. Bundan tashqari, shaxsiy kelib chiqish hujjatlari fondlarini yaratish, jumladan atoqli shaxslar, olimlar, yozuvchilar, madaniyat xodimlarini shaxsiy kelib chiqish fondlarini yaratish masalasi ham ko'tarildi va bu ham arxivlarimizda hujjatlarini jamlanishiga, arxivlarimiz hujjatlarini boyishiga xizmat qiladi degan umiddamiz. Ma'lumotga ko'ra, 2024 yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida mehnat jamoasining sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash, jismoniy faolligi darajasini oshirish maqsadida ommaviy sport musobaqalari ham o'tkazildi. Guliston davlat universitetining tarix yo'nalishida tahsil olayotgan talabalar uchun ochiq eshiklar kuni va talabalar tomonidan olingan nazariy bilimlarni amaliyotda qo'llash maqsadida davlat arxivlarida amaliyotlar o'tkazilishi yo'lga qo'yildi. Boshqarma qoshida yosh arxivchilar uchun zakovat yoshlar klubi ham tashkil etildi. Mamlakatimizda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Sirdaryo viloyat arxiv ishi boshqarmasi va uning tizimidagi arxivlarda 354 tub ko'chat ekilgan.